Barcha-barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men, Alex. Yonimda Lednik ham bor. Lednik, gapirib qo'ying. Barcha-barchaga salom, do'stlar. Sizlar Alex kanalidasizlar. Hozir biza shuncha vaqtdan beri video chiqarmayotganimiz sababi biza mana shu narsalarni qurdik. Mehnatga necha endi, do'stlar? Layk bosib obuna Layk bosib qo'yinglar. obuna bo'lishni unutmanglar. O, ichini qaranglar buni, do'stlar. Men shuncha mehnatim ketgan bunga, do'stlar. Oh, please. Poppy window. Do'stlar, endi mehnatga nechi? Layk. Kompyuterlar ham. Kompyuterlar ham bor, albatta. Lednik to'g'ri gapiryapti. Oldimizda kompyuterlar ham bor. Mana u yerda javonlar. Bu Minecraftda o'zi yo'q bo'lishi ham mumkin. Biron narsa qo'shib qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Bu laboratoriyada, короче. Shunaqa videolarni qo'yishimiz uchun yana obuna bo'lishni unutmanglar. Ha, Shuncha menga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Albatta, Lednikka ham obuna bo'lishni unutmanglar. Bu yoqlarga hali chiroq qo'ymagandik. Bu ichkarini qaranglar, mehnatga nechi, do'stlar. Shuncha mehnatni hamma ham qilavermaydi endi. Bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Men aslida o'zi 120 ta bo'lganimda gapirmoqchi edim, sizlar ko'payishni ham istamadilar. Endi mehnatga nechi, do'stlar? Bitta layk va obunani bosib ketishni unutmanglar.